Assalomu alaykum hammaga. Yine bize Ray Center eski bazara geldik. Maytafon narxlari, kolonka narxlari bilan tanishmoqqa. Ruslana, o'zingiz bir shu kolonka, maytafonlar narxlarini aytib o'tsangiz. Birinchi chetdan. Uyushgandan kelaman. Shu biletdagi kolonkalar 100 ming, 150 ming so'm hammasi. 100 ming, 150 ming. Ikkinchi qatordagilar музыкальный sentrlar. Ana turgan toza упаковка da 600 ming so'm. Bular donasi 250 dan kolonkalar. Tamam. 150 dan hava. Kelishtirib berasiz axir. 150 dan beracakkim. Hava 10 ming, 20 ming qaytib beraman. Bundaki bu музыкальный sentr 450 ming so'm. Tamam. İmbidən gələn bu kolonkalar. Hammasi 200 ming so'mdan ishlab kolonkalar. Bunda ne bor? Muzika Muzika sentri bloki bor. 350 ming so'm. Bunda LG bor. Original 450 so'm. Sokucu makine bor. Bu mikser ekan 250 ming. Bunda original Pioneer kolonka bor. Damaza oldina qo'ymagan bo'ladi. 200 ming so'm. Bloklar 300 dan. Panasonic Maytafonni kolonkalari bor 200 mingdan. Bunda Samsung 3000liklar bor. 850-900 ming so'm. Bunda Samsunglar bor 800 mingdan. Ne, Panasoniclar bor. Hava bunda 3000liklar bular 850 dan. Bloklar bor. JVC, LG hammasidan bor. 300 dan beraman. Yana bering. Bunda Sony bor, bloki bor. Tamam. 350 ming so'm. Yana kichkina Sony bor 300 ming so'm. Bu kichkinasini kassasi diska ishlab turibdi. Olavering, bolalar, olavering. Ish qilib, nima deymiz? Gelip görüp olaverasizlar. Bu yerda yo'q qo'yishni o'zi yo'q, do'stlar. Hamma vaj boyna. Pullaridan, narxlaridan kelishtirib beradi. Yaxshilabing, bular hammasini tushirib. Qo'yib ko'rib, netib qo'yib beradi. O'rtasida kamerani tushirib qo'y. Yani shunday vajlar bor bu yerda yana. Ko'raverasizlar kelib. Xolan narsani bunda S90lik kolonkalar yana. Усилитель lar bor, hozir birinchi chetdan ko'rsatib o'taman. Bunda mashinani maytafonni kolonkalari kerak bo'lsa kelib olaverasizlar. Xolan vajlaringiz bor. Ruslarga deb murojaat etaverasizlar. Pastda shu yerda telefonlarni qo'yib o'taman. Telefon urib gaplashib olaverasizlar. S90 kolonkalar bor yana. Shunday narsalar. Bular ham oling. Tepadan mana. Keyin blok Britaniya zaryadliklar hammasi originalidan bor. Bular ham olavering. Yine усилитель larimiz bor bunda yana. Amfiton усилитель, Vega, radiotexnika усилитель lar bor yana. Video maytafon, televizor bilan ishlab turibdi hammasi. Ko'rib olaverasizlar. Kaseta kerak bo'lsa, kasetalarimiz bor yana. Hamma narsa bor bu yerda. Yo'q vajni o'zi yo'q. Ko'rib olaverasizlar kelib. Televizorlar bor. Российский mening maytafonlarimiz bor yana. Elektronika, пылесос lar kerak bo'lsa yana. To'yni kolonkalari bor bunda yana. Hozir bu yerda hamma ichanda turgani ko'rinmay turibdi. Shularni olib xudo xohlasa yana bir обзор etamiz bu yerda bir. Bozor kunimi video qo'yib beramiz yana. Ko'rib o'taverasizlar yana. Hamma narsa bor. Telefonlarni qoldirib o'tamiz pastda. Yine. Соковыжималка lar bor yana. Shunday narsalarimiz bor yana. Xudo xohlasa kelaverasizlar. Bugun числа ni aytadigan bo'lsak, числа miz 2 aprel 2026 yil. Telefonlarni pastda qoldirib o'taman, o'zingiz kelib ko'rib olaverasizlar. Endi radiolarimiz ham bor ekan bunda yana. Qadimgi usti plastinkali. Ish qilib shnurlar bor bunda yana. Blok питания lar bor. Yana shuni kelib olaverasizlar so'rab.